Qurbon hayit bayramida hasipni o'zgacha retsept bilan сочный, mazali, eng muhimi esa mutlaqo hidsiz, pokiza qilib tayyorlash uchun suv, qatiq, tuzni aralashtirib, yuvilgan qo'y ichagini to'ldirib, har ikkala tomonini bog'lab, yoqimsiz hidlari yo'qolib tozalanishi uchun bir soatga salqin joyga qo'yib qo'yamiz. O'pkani kekirdegini olib tashlab, 15 daqiqa qaynatib olib, o'pkani yog' va qatiq joylardan tozalab olamiz. O'pka, go'sht, qorataloq va sabzavotlarni maydalab, мясорубка dan o'tkazib, birlashtirib olib, guruch, tuz, ziravorlar, suv va pista yog'i qo'shib, yaxshilab aralashtirib, qiymani tayyorlab olamiz. Qo'y ichakni qatiqdan bo'shatib, yana bir marta oddiy suv bilan chayib olib, ichakni qiymalashni boshlaymiz. Hasip qaynaganda guruchlari ishib, hasipni yorvormasligi uchun ichaklarni biroz bo'shroq qiymalaymiz. Hasipni qaynab turgan suvda past olovda uzog'i 1,5 soat davomida qaynatib olsa, yumshoq, сочный, mazali, muhimi esa pokiza va mutlaqo hidsiz hasip tayyor bo'ladi. Nasib qilsa, hasip yeysan deganidek, yaqinlaringiz uchun bayram kunlari albatta tayyorlab ko'ring.